Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilab, biz yana Surxondaryo sariq sori qo'ylarini videolarini sizlarga taqdim qilishni boshladik. Kanalimizdan uzoqlashmanglar do'stlar. Biz O'zbekistondagi Surxondaryodagi eng sari qo'ylarni, eng sifatli qo'ylarni ko'rsatamiz. Do'stlar, qo'ylarimiz narxiga hisoblaganda ko'zingizga balanday ko'rinadi. Lekin buni sifatiga agar qo'yimizni qaraydigan bo'lsak, albatta ularni o'zgarishiga, boshqa qo'ylarga agar taqqoslaydigan bo'lsak, boshqa qo'ylardan anchagina narxlari arzonligini his qilamiz. Ba'zida telefon qilib, biz qo'ygan narxga qimmat ekan deysiz. To'g'ri? Sizga qimmat tuyulishi mumkin, lekin bularni hozirgi holati, qo'ydi zot qilish uchun olyadilar. Qo'ydi mana bu nasilligi, suyak kattaligi, toza hisoraligi, asl narsa har doim o'zini bahosida bo'ladi do'stlar. Mana bu narsani unutmanglar. Qaytaring, faqqarab qaytaring. Ana shunday, bu ukamizda o'tgan marta ham qo'ylarini qo'ydik. Ya'ni ukamiz tanib turdi. O'tgan marta ham qanchadan 85 ta qo'ylarini qo'ydik, 3 million 600 dan narx qo'ydik. Sarkani bonusga qo'shib beramiz dedik. Xuddi shu aytganimizdek, sarkani bonusga qo'shib berdik. Qo'ylarimiz menimcha video qo'ygandan keyin 1 soat ichida sotildimi? Bir soat ichida ketdi. Dedi guruhga aytdingizki, aka nima qovarishdi, darrov guruhga yozib qo'ying biror narsa deb dedi. Keyin guruhga darrov sotildi deb darrov orqasidan yozib qo'ydim. O'sha nima deydi? Keyin yolg'on, baqa-baqa chiqaring. Yolg'onchi bo'lib qolmaylik. Haliga yo'q narsani chiqarib sotuvga qo'ydilaringmi deganday qilib qolmaylik degan uchun va keyin videolarni guruhda tashadim men. O'sha sotganlarimiz, ajratish jarayonlari, moshinga ortish jarayonlari, hamma-hammasini isboti bilan ko'rsatib berdim. Yolg'on polg'on bo'lgani yo'q. 3 million 400 dan qo'ylarimiz baraka bo'ldi deb aytdik, narxlarini aytdik. O'sha qo'ylarimiz, mana shu yaxshi qo'ylarimiz mana ko'rganingizdek kelib, o'sha ko'zlari bilan ko'rib nima qilib ketishdi. O'zlari savdolarini qilib olib ketishdi do'stlar. Siz ham bemalol kelib, xolasangiz o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rib, savdolarini qilib olib ketishlaringiz mumkin. Do'stlar, bo'ldi. Na bo'yini ko'rsatamiz, nima qilamiz? Do'stlar, ba'zilar aytadi, bo'yini ko'rsat, xullas nimaniqi qo'ydi sonini ayt, bo'ldi deydi-da. Yo'q do'stlar, endi hamma ham sizdek misol uchun qo'ydi tushunavermaydi. Hamma ham misol uchun sizdek o'sha mutaxassis emasdir. O'shaning uchun to'g'riroq ma'lumot beramiz oladigan insonlarga 3 metrda. Metda ushlangmi o'zi nima qilaman? Men qo'yib bo'y bermayapti. Orqasini sal tekislash kerak. Qo'y ana shunday, ana shunday. Yaxshi bo'lmayapti. Shunda ham baribir 80 plusdek ko'rinib turibdi. Ya, u noto'g'ri qo'lni qo'yganga 85 da to'g'ri keladi-da. Qo'lingizni qo'ying qarqasidan. Ana shu bu qo'y tegizing. Ana shu tegizing. Qo'lingizni chiqaring salgina. Uchun bunday ko'ndalang. Mana bunday qil. Ana shunday qiling. Aytdim-ku 85 deb. Bo'ladi, qo'yiring. Qo'yiring. Yosh 4 kishi. Ha, 4 kishidan. Ha, mayli bir ikkitasini ushlang, birdan tishini ham ko'rsataylik. Buni hozir qayta ushlamang, mayli. Qo'ylarni tishlarini ham ko'rsatamiz, yoshlarini ko'rsatamiz, ana bo'ylarini ko'rsatyapmiz, yuruvlarini. Qo'ylarni buni misol uchun men sizlarga mana yaqindan buni kattalashtirib, buni qilib, yig'lashtirib ko'rsatmayman. Olni qaranglar, orqa, oldi, yuruv, hamma joyini ko'rsataveramiz. Qo'ylarimiz mashalloh ko'z tegmasin. Qo'ylar desa, o'sha qo'y desa, qo'y qilib. Qani metr olib keling. Qani metrda olib keling. Metrda tishini oching ungacha biz mana. Demak, 4 tishni to'ldirib 6 tishga o'tgan qo'yimiz. Ikkinchi qo'y bo'ldi. Yaxshi. Xo'p. Qo'ylar soni nechta? Ungacha soni nima? 75 ta. 75 tami? Ha, shaka bir qo'ylaydik. Ha, yashang. Yashang. Oching metrda. Qo'yimizni yog'onligiga e'tibor beramiz, do'stlar. Qo'ydi, haqiqatdan misol uchun bo'yi 85 bilan 85 da yo 80 bilan 80 ning farqi bor do'stlar. Uni qo'ydi yog'onligi. 82 mi? Ushlang qani, o'sha qo'ying qani mana do'stlar, metrimiz qo'yildi, mana. Bu ham xuddi mana shunday, mana. 85 da. Ha, qaraysizlar. Qo'yimizni mana yog'onligiga e'tibor beringizlar, o'g'li. Qo'ydi, mana ushlashni ushlangda, qo'lingizni qo'yingda ustiga, dumasini orqasiga, mana beriga. Ana shu yerga qo'ysangiz, mana mana. Mana bilinadi. Qo'lni qaraysizlar. Mana o'zim ham qo'limni qo'yib ko'rsataman. Hali yemlanmagan o'g'li. Ha, yem yemagan. O'shani ham aytinglar siz, qo'y o'zingizdan-ku, qo'yiring. Yem yemagan. Qayerga qo'yib qo'ylarni?
Ya yem berasin bularga. Ana u ham yomon yirik sog'liq ekan. Hey, ana shu. Ushlolasizmi? O'tgan marta adam bular yirik. Mana shu ushlangda, mana shu ushlang. Mana ey, ana shu ketyapti-ku. Bo'ldi, ushlayman. Oo. Uni auksionga qo'yamizmi yo? Yo, auksionga qo'yamiz. Auksionga qo'yiladiganlar bor-a? A, u ham qolishmaydi. Qayerga qaytib ketsin? Mana do'stlar, qo'ylarimiz yana yig'ib olyapmiz. Qo'ylarimiz ancha shar. Oo, tutqich bermaydi uncha-muncha. A, yana bitta narsa aytaylik. O mana maydalar mandan emas dediz ha? Abi 5 ta cho'ponni maydalab qo'yi bor. 77-75 kg. Ha, bu cho'pondan ekan, u maydaroq qo'ylar cho'pondan ekan. 5 tami 6 ta dedi. O'sha qo'ylar mendan emas dedilar. Ana bo'y maydalari, o'shalarni ham aytib o'tib ketamiz do'stlar. Faqatgina mana katta-katta o'sha yirik-yirik sog'liqqon qo'ylar, mana shu mana shu naslga zo'r qo'ylar, bular o'sha ukamizni qo'ylari. Voh, voh, voh. Qo'yni qaraydiz, qochgan qo'yni qaraydiz. Boya o'shani ushlang degandim-da. Ya bo'lishi mumkin emas. Hayda, qo'ylarni yig'ing. Qo'ylar titilib ketyapti. Hozir endi yig'ib olaylik, davom ettiramiz. Qo'ychilar. Mana do'stlar, o'sha boyaga qo'chgan yog'on qo'yimizni yana ushlab oldik. Mana ko'rib turibsiz, bu ham 85 va o'sha atrofida keladi. Lekin qo'yimizda yog'onligiga alohida e'tibor berasizlar. Mana 4 ta. Mana 4 ta, 6 ta, 6 taga chiqdi. 6 taga, 6 taga, 3-chiga, 3-chiga bog'oz. Yem yemagan qo'ylar, buni aytganmiz, o'sha dumalariga, qismlariga qarab qo'ylarni ber yorib qolib chiqinglar. O'sha qorayib, o'sha qizarib o'zini holatiga turgan bo'lsa, demak, qo'ylarimiz yem yemagan bo'ladi. Agar o'sha joylari oqarib qolgan bo'lsa, taranglashib, u yem yegan bo'ladi. Yemxo'r qo'ylarni mana uzoq muddatga qo'ychilikka tavsiya qilmaymiz. Mana sog'lom dalada yurgan qo'yni olsangiz, ko'proq yil bulardan foydalanasiz. Albatta, xisorini, o'sha xisoraligi ham o'sha yemxo'r bo'lib qolmaganligida, o'zi patkorim oyoq ostidan o'zi o'sha yem xashaydi, o'zini o'zi qornini to'yg'azadi. Do'stlar, yana bitta narsani aytamiz. Sezon o'tib boryapti. Ulgurib qolingizlar. Sog'liq sezoni o'tib boryapti. Keyin o'sha qo'ylarimiz tug'ishni boshlagandan keyin narxlarimiz qimirlab ko'tarilib qoladi. Shuni ham aytib qo'yaylik. Keyin o'sha qo'y olishga yana ham nima bo'lib qoladi, qiynalasiz. Shuning uchun sezon o'tmasidan turib olinglar. Bizda hamma narsa sezoni bilan. Misol uchun qo'chqorim, qo'zilarimiz ham, qo'zilar mana so'rashadi, o'sha haligi iyun, avgustda sotgan qo'zilarimizdan so'rashadi, lekin yo'q. Xisori joylari topiladi bozorlarda, lekin xisori topib bera olmaymiz. Sezoni bo'ladi. Chiqadi, olinadi, titiladi, ketadi. Yo'q, keyiniga unaqalardan topa olmaysiz. Sog'liq qo'ylarimiz ham xuddi shunday. Mana bu hozir shunaqa payti. Keyin yana mana shu qo'ylardan sizochun topa olmay qolishingiz mumkin. Yo, mana shuna yaxshilarini topa olmay qolishingiz mumkin. O'shaning uchun har bir narsani vaqti bor, sezoni bor. Buraydanki 7 tushib ketadi. Xo'p, mayli, shuna sekin keling, qani narxini ayting, necha puldan berasiz bularni? Narxi bir joyga 3700dan qo'ydik aka. Bir joyga qanchadan? 3700dan kam bor. Kami bor-a? Kelishtirib beramiz. Dastavka qilib berish imkoniyatlarimiz bor O'zbekiston bo'ylab. Xorazm Qoraqalpoqqa 50 keldi. Xorazm Qoraqalpoqqa 50 keldi-ga dastavkalari. Qo'ylarni sal to'dalab haydingda ana shunday. Mashalloh, qo'ylarimiz mana ko'ryapsizlar. Baraka topadigan bir pachka bir qora qo'y. Mana shu videolarimizni like bosib tarqatib qo'yishni unutmaysizlar do'stlar. Shunda albatta sizga ham mana shunaqa qo'ylar nasib qiladi. Mana shunday yaxshi niyat yarim mol. Albatta siz olmasangiz ham o'sha like bosib tarqatib qo'ysangiz, bugun bo'lmasa ertaga bu qo'ylarda mana shunday sizlarga nasib qiladi. Xo'p, qarang, 10 ta, 15 ta, 20 ta olaman deydiganlarga narx qanaqa bo'ladi? Endi 15 deyman, keladiga tepasida gaplashamiz. Yo'q, endi hamma ham kelmaydi-ku, misol uchun kelmasdan jo'nat deydi. O'zingiz tanlab bering deydi. Bir tek bo'lsa 20 ta 4 milliondan beramiz, dastavka ichida. Agar 20 ta ichidan tanlab olsa, tanlab olsa 4 milliondan berolmaymiz. Tanlab olsa berolmaysiz. Qo'ycha 85-90 qo'ylar bermaydi. Shunday, shunday. Hozir bu qo'ylarni to'g'riga yig'ishni o'zi bo'lmaydi. Bunday qo'ylarni qilishni o'zi bo'lmaydi. Bunday sifatga erishtirishni o'zi bo'lmaydi. Qo'ylar mana o'zimizni qo'ylarimiz, o'zimizni mesni qo'ylarimiz. Hozir aytayapman-ku, shunday qiziqish, shunday joylardan kelib, shunday qo'ylarga olib ketishyaptiki, umuman hozir boshqa joylarda ham bunday qo'ylarni topishda o'zi bo'lmayapti do'stlar. Bunday qo'ylarni qilishda o'zi bo'lmayapti. Qilingan aka, bitta bronzovka qiladi.
Ha, ne burada tıklamayana? Yok, sen kurdun, abi geçerli çıkar. Böyle, sen kurdun ya, o yüzden tıklamayana ikən, ki, mana burada tıklamayana ikən, tıklışadı. Dostlar yani ben arsan aytaylık, ha, nima? Savol cevaplar grupta da bolar dostlar. Savol cevaplar grupta da bolar da, çünkü nima qilmaylar, komentarda başka kasalliklar hakkında savol cevap bolar diyeceğimse, fakat grupta da, fakat grupta da. Bo'ldi do'stlar, videolarimizni shu yerda yakunlaymiz. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.